Texnobazardan keng assortimentda пылесос larimiz. Sirius kompaniyasida 1600 vatt ishlaydigan пылесос imiz 3 yil to'liq kafolatga ega. 750 ming so'mdan sotilayotgan пылесос imizni sizlarga bo'lar narxi 675 ming so'mdan. Sirius kompaniyasida 2000 vattda ishlaydigan пылесос imiz to'liq 3 yil servis xizmatiga ega. Bu пылесос imiz ham qopli bo'ladi, ham stakanchalik bo'ladi. 920 mingdan sotilayotgan пылесос imizni 805 ming so'mdan qilib beramiz. Ideal kompaniyasida 2010 modelimiz. Buni qulayligi stakanchalik bo'ladi. 1 million 20 ming so'm sotilgan bu пылесос imizni sizlarga uchun 890 ming so'm qilib beramiz. Ideal kompaniyasida 2024 modelimiz dizaynlari ham o'ta chiroyli ishlangan. Bu modelimiz ham stakanchalik bo'ladi. Ishlashlari ham boshqacha. 1 million 570 ming so'm sotilgan, hozirda sizlarga 1 million 170 ming so'mdan qilib beramiz. Ario kompaniyasida 2000 vattli пылесос imiz. 960 ming so'mdan sotilgan пылесос imizni hozirgi kunda 820 ming so'mdan qilib beramiz. Helli kompaniyasida 2000 vattli пылесос imiz 1 million 50 ming so'mdan sotilgan пылесос imizni 950 ming so'mdan sotib olishingiz mumkin. Shunaqa narx-navodagi пылесос larimizni o'tkazib olmaslik uchun bizni profilga obuna bo'ling. Namangan bo'ylab доставка miz bepul. Lokatsiyamiz Telegram kanalda.